Assalomu alaykum azizlar. Biz 1979-yilgacha Eronning shohi bo'lgan Shoh Pahlaviyni avtomobillarini muzeyiga keldik. Mana Rolls-Royce, Rolls-Royce. O'sha paytda ham Rolls-Royce bo'lgan, hozir ham Rolls-Royce. Shohlarning mashinasida bu. Mana shu mashinada Jon Kennedy bilan birga yurgan ekan vallohu alam. Bu tomonda mana mashinalari, bu tomonda ham Rolls-Royce. Mana Mercedes turishini qarayman, ochchi. Hozir shu Mercedes agar sotaman desa bir necha million dollar bo'lsa kerak. Endi hozir ular dam oladigan paytda haydaydigan mashinalari, mana Pahlaviyning farzandlari, nevaralari, kimlardir. Qorda minadiganlari mana shu Shoh Pahlaviy o'sha mashinada Kennedy bilan mana Pahlaviy xotini bilan. Lekin o'sha paytda mana mana shunaqa narsa zo'r bo'lgan ekanda. Biroq zo'rlarda mingan ekan, Honda mingan ekan, Honda. Bolalarni farzandlari. Bu o'sha 79-yilgacha bo'lgan davrdagi transport vositalari. Hammasi Honda ekan. Hozir tezda narigi tomonga o'tamiz. Mana biroq BMW'ni yaxshi ko'rgan ekanlar. Ata sekilda. Mercedes, baribir Mercedes. BMW'ning mototsikli yaxshi bo'lishi mumkin, lekin Mercedes. Bu tomonda ham Mercedes, lekin Shoh Pahlaviyni taqdiri sal yaxshi bo'lmagan. U 1979-yilda Islom revolyutsiyasidan keyin Eronni tark etadi va Fransiyaga ham qayta qo'shib ketadi. Chunki Fransiyada hozir avlodlari Fransiyada yashayapti. Lekin shu mashina menga yoqdi. Davom etamiz. Shoh Pahlaviyni uyini suv bilan ta'minlab beruvchi joyga kelibmiz. Qaranglar. Endi vallohu alam bilmayman. Fakt ayta olmayman. Lekin aytdi quduq bo'lgan ekan. Quduqda suvni mana shu mol tortgan ekan. Tortib turib chiqarib o'yta orqasida laboratoriya. Bu ham laboratoriya. Keyin mana shu tog'li joydan suvni shohning uyiga eng yuqoridan pastga qarab tarqatishgan ekan. Ana sizlarga hayot. Qanaqa bo'lgan? 79-yilda keyin bu yer hamma joy atar qontar bo'lib ketgan. Shoh Pahlaviyni saroyidamiz va saroyni harbiy qismiga keldik. Qaranglar. Mana bu F-86 Amerika qiruvchi samolyoti. Mana mana joylardan o'q chiqqan, bilasizlar-a, o'qlar otilib chiqqan. Bitta havoni yutgan motorni sovutish uchun. Bu samolyot 49-yilda ishlab chiqarib boshlab oldin Pahlaviy Amerika bilan do'st bo'lgan. 79-yilda qirilib anaqa bo'lishdan oldin mana bu ham. Bunisi bilasizlarmi nima? Zapravochniy bo'lish kerak. Endi jonchalik bilurmi nimani? Bu ham F-84 ekan. 46-yil, 47-yil samolyotlari. Bu o'zi urushga kirib, o'qib, portlab, sinib ketgan samolyot. Bunisi ham LL Klimin Daimler. Nemislarning mashinasi ekan. 24-yil samolyoti ekan, 24-yil samolyot. Shu desanglar mendan jamoatchilik yaxshi git chiqmaydi-da. Shoh Pahlaviyni uyidagi harbiy muzeydamiz. Hozir harbiy muzeyni tarixiy qismiga kiramiz. Siz orqamda ko'rib turgan mashina shu Pahlaviyni dadasi, rahmatli vallohu alam bilmaymiz, Reza Shoh Pahlaviyni mashinasi bo'lgan ekan. Lekin bu mashina boshqa mashinadan oldi kapeyka. Haligi legenda, legenda deyishadi. Mana harbiy muzeyda Eronda Nexia legenda. Qaraysizlar endi. Vau, haqiqiy Nexia. Ochilarkan. Qalay. Ya'ni bekorga buni joni bir temirdanmi, toshdanmi deyilmagan. Bir paytlari shu Nexia harbiylarga Eronda xizmat qilgan ekan. Videoni oxirida ko'rdinglarmi, harbiyni yugurib kelganini? Yo'q dedi. Nexia legenda dedi, videoga olmagan dedi. Mana, Alloh guvoh. O'sha zotni o'chirdim keyin. Tak shu Toshkentda, Samarqand, Buxoro, Andijonda ko'rib tursanglar Nexiani, videoga olib yurmanglar. Aka-uka umidvor.
1954 yılda sayohatni boshlab 10 yıl sayohat qilishgan. Dünyanın barcha qit'alariga borishgan. Ve birinci 10 yillikda 7 yılını mana shu mototsiklda sayohat qilishgan. İkkita bo'lgan mototsikl. Ve oxirgi 3 yılını mana bu Citroen avtomobilda sayohat qilishgan ekan. Ko'rasizlarmi? Bu mana orzuyim desam ham bo'ladi. Balkim farzandlarimni jobajo qilgandan keyin bitta qanaqadir mana shunaqangi bizuni sayohatga chiqaman. Lekin inshaalloh 3 iyul kuni O'zbekistondan Parijga qarab 14 ta mamlakat bo'ylab biz ham Ibrohim, Dilshod, Littis birgalikda sayohatga chiqamiz. Kuzatinglar. Lekin zo'rlar tibratda sayohat qilishdi. Bular haqidagi xabarni albatta yaqinda katta qilib maqola qilib chiqaraman. Mana shuni bir eslab qolinglar. Bir screenshot qilib ko'rasizlar.